Bismillahirrohmanirrohim. Yangi darsni o'rganamiz. Avvaliga o'rganmoqchi bo'lgan so'zimiz bu chi. O'zbek tiliga u deb tarjima qilamiz. Asosan ayol va qizlarni ifodalash uchun yoki jonzotlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Demak, chi u is looking for degani ni qidirmoqda. Demak, is looking for ne qidirmoqda. Her o'zining dinner degani bu tushlik yoki yegulik. Endi biz mana shuni gap tarkibida ko'ramiz. Qarang. She u is looking for u ne qidirmoqda? Ya'ni nimani? Dinner. U tushlikni qidirmoqda. Ana endi men mana shu yerga horni qo'ysam, u o'zining tushligini qidirmoqda gapi hosil bo'ladi. Yana qaytadan yozaman. Demak, she u is looking for ne qidirmoqda? Her o'zining dinner tushlik. Demak, her dinner o'zining tushligini she u is looking for qidirmoqda. Bu yerda she udan murod boyqush nazarda tutilmoqda, chunki biz boyqushlar matnini o'rganyapmiz. Endi o'rganilgan ushbu qolip asosida gaplarni shakllantiramiz. Masalan, the oval nima edi? Boy o'g'li is looking for her dinner. Boy o'g'li o'zining tushligini qidirmoqda. Yoki jasur ism is looking the sun. Yo'q, looking for the sun. Jasur quyoshni qidirmoqda. Yoki yana qanday so'zlarimiz bor bizda? Qichqiriq, tushlik degan so'zlarimiz bor ekan. Hozircha mos so'zlar mavjud emas. Yoki buni boshqacha qilib o'zgartirib aytishimiz mumkin. Xo'p, Gavhar is looking for her dinner. Deylik, masalan, Gavhar o'zining yeguligini qidirmoqda. Mana shu tartibda yangi gaplarni bemalol tuzishligimiz mumkin. Hali vaqtimiz bor ekan, 2 daqiqalik video yozilibdi ekan, yana so'zlarni o'rganishda davom etamiz. Bizlar avval o'rgangandik, great bu katta, hornet shohli, oval boy o'g'li. Demak, oval boy o'g'li. Agar shuni ovals tarzida yozsam, bu boy o'g'lilar shakliga o'tadi. O'g'lilar. Demak, oval boy o'g'li, ovals boy o'g'lilar. Have degani da bor. Da bor. Sharp o'tkir. Eyes ko'zlar. And va ears quloqlar. Endi men shularni gap tarkibida ishlataman. Qaradik. Demak, great katta, hornet shohli, ovals boy o'g'lilar. Great hornet ovals katta shohli boy o'g'lilar. Have ya'ni boy o'g'lilarda bor, ya'ni nima bor? Eyes deyman. Great hornet owls have eyes. Katta shohli boy o'g'lilarda ko'z bor. Ana endi shu ko'zni ta'riflayman. Qanaqa ko'zi bor? Sharp eyes. O'tkir ko'zi bor. Endi shunga qo'shimcha qilaman. And va ears. Va nimasi bor? Quloqlari bor tarzida gap tuzilar. Demak, great hornet owls katta shohli boy o'g'lilarda ears quloqlar and va eyes ko'zlar, ya'ni qanday ko'zlar va quloqlar? Sharp.
o'tkir ko'zlar va o'tkir quloqlari bor. Va men buni o'zgartirib har qanday holatda gapni tuzishligim mumkin. Masalan, deylik, Jasur and Ali have eyes. Jasur va Alining ko'zlari bor. Yoki Jasur and Gavhar deylik. Xato ketdi. Gavhar have ears. Jasur va Gavharning quloqlari bor. Yoki deymiz, xo'p. You deymiz, sizda you have sizda bor sharp eyes. Sizda o'tkir ko'z bor. Yoki you have sharp ears. Sizda o'tkir quloq bor. Yoki you have ovals. Sizda boy o'g'lilar bor. Tarzida bemalol xohlagancha gap tuzishligim mumkin. Asosiy darsimiz bugungisi shundan iborat edi.